Qizlar, bu kollagenimizni уже ko'pchilik ichib ko'rdi, результат ini bilyapti. И bizda bu hozirda хит продажа da turadi. O'tgangi katalogimizda aksiyaga tushgan paytda 6 штук olgan edim. Уже egalari oldi. Hozir menda запас da ikkita штук kollagen qoldi. Kimga kerak bo'lsa, aksiya цена da beraman, qizlar. Bu kollagenimiz, misol, suvaklari yiqilib tushib yorilib qolgan insonlar bo'ladi yoki yiqilib shunaqa bir suvaklari og'riydigan bo'lib qolgan insonlarga tavsiya qilamiz. Bo'g'imlarida kasalliklari bor, suvaklarida жидкость yetishmasdan g'ichirab, o'tirib turganda qirsillaydigan oyoqlar bo'ladi, qo'llar или shunaqa holatlarda ichilsa, judayam yaxshi foyda beradi. Bu kollagenimiz halol sertifikatlangan, qizlar, hech qanday qo'rqinchli emas. Bizda, bilasizlar, kollagen desanglar, сразу yomon xayolga borishadi ko'pchilik, cho'chqadan olinadi, unaqa bunaqa deydi. Bizni kollagenimiz 100% baliqdan olingan kollagen, shuning uchun qo'rqmasdan ichasizlar. Ovqatdan, ertalab och qoringa, ovqatdan 30 minut oldin ichib oladigan kollagen. Olganlarga yana подробный biz instruksiyasini tushuntirib beramiz. Olib ichinglar или onalaringlarga, buvilaringlarga tavsiya qilinglar. O'zinglar ham muntazam ravishda ichib borsanglar, кожа nglar yosharadi va tiniqlashadi, qizlar. Soch, tirnoq, tish, hammasi mustahkamlanadi.